Ba'zida ham bo'ladi, qizing 18ga kiradi, 20ga kiradi, 21ga kiradi, sovchi kelavermaydi. Taqdir kelavermaydi. Xaridordan daraya yo'q. 22ga kirdi, ammo sovchidan xabar yo'q. Ota-ona istirobga tushib qoladi. Nima qilsam ekan? Yosh o'tib ketyapti, qarib qolyapti. Birodarlar, Alloh taqdir qilgan kunda bo'ladi ish. Başa qilib siqilib bo'g'ilib o'tiradi-da, Alloh taqdir qilgan bo'ladi, bir solih yigit kelib qiziga xaridor bo'ladi, uylanadi. Hamma g'am-anduhlari chiqib ketadi. Islomiy chiroyli muomalani qiladi, o'tirib qolganligi yoki sovchi kelmagan davrda ota-ona nima qilmaydi? Eslab ham qo'ymaydi. Shuning uchun musulmon ota, musulmon ona Allohning taqdiriga, taqsimiga rozi bo'lishli kerak. Shunda xotirjam bo'ladi. Ha, siqil olma qizim. Senga ham bir yozib qo'ygan joyi bor. Yo, o'g'lini uylamasdan, kelin topolmasdan, taqdir kelmasdan yuradi. Oylab, yillab. Birodar, xotirjam bo'l. Senga ham qagadir yozib qo'yilgan. O'shaga onang borgunicha nima qilasan?